Assalomu alaykum amaga, katyol ko'mir so'raganlar uchun mana akalarimiz usbet qilmayapti. Quruqligi hamma shoshilib katyol ko'mir olyapti. Sizlarga tavsiya qilaman shu katyol ko'mirni. Nimaga desalar, quruq va yaxshi javob beradi, garantiya beradi. Ko'mir tanlamaydi u bu deydi, bu katyol. Eng injiq narsa shu katyol bo'ladi. Aqlli pechka, behijolat telefon qilaverasizlar. Ekranda nomerlar mana qancha kerak bo'lsa qilib beramiz. Cheklanmagan miqdorda bor ko'mirlarimiz ana ko'ryapsizlar. Sirrazi qoplanyapti, orqasiga kelyapti. Keyin bu qop где-то 30 kg, 29 kg shunaqa atrofida chiqadi. Bemalol ko'tarib o'sha bunkeriga solaverasiz. Mana ko'ryapsiz. Hamma hayya qilib faqat hop ochret labo. Ba'da mana Damas ochretdan nari yo'lda 3-4 ta mashinalar turibdi. Ochret mana ko'mirlarimiz. Mana o'ta ko'p. Shoshilib qolinglar. O'zlaring kelib anaqa qilib yotmanglar. Bitta telefon bilan ishlang hal bo'ladi. Mana shu ekranda nomerlangan telefon qilsang bo'ldi. 144 41 57. Aka bizga katyol ko'mir kerak desalar bo'ldi. Shuni nechta tonna aytsalar olib boramiz. Ko'rasizlar, muammo yo'q ko'mirlardan. Aloqaga chiqaverasizlar. Xohlagan payt aloqadamiz. Ana o'zi mana boshlandi yuklashlar. Ochret. Qancha kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Ko'mirga javob beramiz. Mana hamma shoshilyapti. Hayya. Ko'mir.